Pul topaman deb yelib yugurib sog'liqni yo'qotamiz. Keyin o'sha sog'liqni tiklash uchun yana pul sarflaymiz. Ertangi kundan xavotir olib, bugungi kunimizni o'tkazib yuboramiz. To'g'risi. Hozirgi kunda boy ham, kambag'al ham har kuni bir necha kilometr masofa yuradi. Ularning o'rtasidagi farq esa juda ham oddiy. Kambag'al qornini to'ydirish uchun yursa, boy qornidagini hazm qilish uchun. To'g'risi. Yaxshi odamlar judayam kam qoldi. O'zingizni ehtiyot qiling. Menga professionallar kerak emas. Menga jonini berishga tayyor, sodiq, sotilmagan, sotib olib bo'lmaydigan odamlar lozim.